Aynan mavsum kelishi bilan yuqori nafas yo'llarini virusli kasalliklarni xavf oshadi. Ular bizni xalq orasida ko'p biladigan nomimiz bilan grip deb nomlanadi. U gripni asosan virus qo'zg'atadi, yuqori nafas yo'llari orqali yuquvchi virus. U influenza deb nomlanadi. Asosan keyin ikkinchi kasallik ko'pincha bizda tumov deb nomlanadi. Tumov yuqori nafas yo'llarini o'sha adenoviruslari, rinoviruslari ba'zi holatlarda kaksaki viruslar tufayli qo'zg'aydi. Qiziq tarafi koronavirusga o'xshab yuqoridagi viruslar ham yuqori nafas yo'llari orqali, havo tomchilari orqali yuqish kuzatiladi. Asosan o'sha yuqori nafas yo'llarida shu virusni saqlagan odam aksirganda, yo'talganda yoki sizga yaqin holatda gaplashganda yoki u yo'talganda tushgan bironta yuza orqali siz qo'lingizni tekkazib o'sha yuzaga qo'lingizni yumasdan agar shilliq qavatlaringizga tegsangiz, u og'iz bo'ladimi, burun bo'ladimi, ko'z bo'ladimi farqi yo'q, u virusni yuqtirish ehtimolingiz bor. Yuqish ko'rinishi juda ham koronavirusga o'xshab ketadi. Endi bu viruslar ham xuddi koronavirus kabi yuqori nafas yo'llari kasalligi viruslari tufayli yuruvchilar bo'lishiga bo'lganligi uchun ularni boshlang'ich davrdagi belgilari juda bir-biriga o'xshaydi. Masalan, tumovda ham, grippda ham, koronavirusda ham burun bichishi yoki tomoqda qichishish, ba'zi holatda ko'z yoshlanishi kuzatilishi mumkin bo'ladi va biz albatta bu narsalarni yuqorida aytib o'tdik. Uy sharoitida o'zimizcha qiyosiy tashxislamaslikka harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Oxirgi 2 yildan beri qayta-qayta takrorlanyapti. Oyda oynay jahonda ham, ijtimoiy tarmoqlarda ham qo'lni yuvish, shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qilish kerak bo'lsa maska taqib yurish, o'sha jamoat joylariga chiqqanda va sizda kasallikning ilk alomatlari sezilganda imkon darajada odamlarga qo'shilmaslik yoki majbur bo'lgan holatingizda maska bilan chiqish. Sabab nimaga? Sabab bitta kasallangan odamdan kasallikni himoya qilish uchun agar jamoat joyiga u odam maskasiz chiqsa, qolgan hammaga maska taqish kerak bo'ladi. Qarang, agar siz kasallangan bo'lsangiz, bitta o'zingizga maska taqsangiz, qolgan 20 ta yoki 30 ta yoki qancha odam bilan kontaktga chiqsangiz, shuncha odamni nima qilish imkoniyati bor? Himoyalash imkoniyati bor. Bundan tashqari ota-onalarga men e'tibor berib aytgan bo'lardim. Agar bolangizda yuqori nafas yo'llari kasalligi, oddiy tumov bo'lmaydimi? Masalan, adenoviruslar yoki rinoviruslar. Bolangizda kasallik belgilarining ilk alomatini sezdingizmi? Birinchi navbatda mahalliy shifokorga kerak bo'lsa, bog'chani shifokoriga murojaat qilish kerak bo'ladi va imkon bo'lsa uni guruhidagi bolalardan nima qilish kerak? Ajratish kerak bo'ladi. Sabab nimaga? Sabab tasavvur qiling, 20 ta bolaga agar yuqtirib kelsak, o'sha aytaylik adenovirusni, 20 ta bola ham tumov bilan og'rib nima qilishi mumkin? Tuzalishi mumkin. Shu tufayli biz albatta bu narsalarga ahamiyat berishimiz kerak.